Xotin olguncha ikkita sigir olsangchi, har kun janjal qilguncha har kun qaymoq yesangchi. Yemagani ortida, oldidadir yegani, kundoshni ko'tarolmas sira xotin degani. Kundoshni ko'tarolmas sira xotin degani. Ular yurar bargida, sen yurganda shoxida, ortiqchalik qiladi bitta xotin gohida. Hech narsa qilolmaysan xotining ming'irlasa, qo'rqib ranging o'chadi telefoning jiringlasa. Qo'rqib ranging o'chadi telefoning jiringlasa. Adashtirmay deb qo'rqib oq ketasan qiynalib, chaqirasan ikkisin ismini ham o'ylanib. Ikki xotin bitta yer toq bo'ladi qo'sh bo'lmas, qo'sh xotinli erkakka qo'sha qaring deb bo'lmas. Qo'sh xotinli erkakka qo'sha qaring deb bo'lmas. Garchi eskilar bunga ruxsat berishgan, ammo ogoh etib ketishgan, bunda ko'pdir muammo. Bir kun janjalli uyda fayz qochadi 40 kecha, ming yilday qiyin o'tar aytib qo'yay bir kecha. Ming yilday qiyin o'tar aytib qo'yay bir kecha. Aytib qo'yay do'stginam, bu yo'lda qiynalasan, o'ylanib uylanmasang uylanib o'ylanasan. Xotin bilan muammo tugamaydi hech qachon, ikki ro'zg'or bolalar tortqilaydi to'rt tomon. Ikki ro'zg'or bolalar tortqilaydi to'rt tomon. Chidash kerak barini, tomirida o'z qoning, ikki xotin o'rtasida chiqib ketadi joning. Hech qachon berilmagan qo'sh xotinga jazo. Qo'sh xotinlikning o'zi unga oliy jazo. Qonunda berilmagan qo'sh xotinga jazolar, qo'sh xotinlikning o'zi unga oliy jazolar. Ikkita xotin olguncha ikki tovuq olsangchi, har kun zaqum yutguncha har kun tuxum yutsangchi. Har kun zaqum yutguncha har kun tuxum yutsangchi. Bir xotinli erkaklar bo'lmang mendan norozi, qo'sh xotinni eplolgan erkaklarning xo'rozi.